Bali, Maldiv, Gvatemala, boshqa sayyohlik markazlarini faqat yaxshi nuqtalarni ko'rsatishadi. Indoneziya shunaqa mamlakat ekanki, qadamingizga kalta kessanglar uchirar ekan. Kadr ortida boshqacha nuqtalar ham bor. Nima bu? Biz havas qilib, mazza qilib tomosha qiladiganlarimiz hayot ortida mana shunaqangi qashshoq hayot ham bor. Shashlik. Sate pork, What is it? Sate pork, Nima degani u? Chicken. Pork, Pork. Yeah. Ah, no. Nima bu? Cho'chqa. Davlatning iqtisodiy holatidan kelib chiqadi bunaqa yashash. Bali haqidagi ma'lumotlarimizni davom ettiramiz. Bizga obuna bo'lib qo'ying.